Non sotadigan joyga ketyapmiz hozir. Nonchilarni qidirib. Ha, bittasi yetyapti, siz tanishmaydi deb. Baqirishyapti-yu Feruza Normatova. Kelinglar mana bu zanfaratlaringizni. Hatta bir yeb keting. Hatta bir mana yeb keting, oling. Bo'lsa bo'lsa dedinglar. Nan ne istiyorsun? Nan sonra sana sana Turmindan ekan men bu nonni o'zim sotib beraman. Beringlar. Turmindan nonni bor. Zelenimni ham sotib beringlar. Salatlarni ham Allah quvvat versin şu hamma tirikchilik dardida yurgan insonlarga. Zani ham uydigilar, ota-onam mana shunaqa sovuqlarda, qishlarda, qahratonlarda qiynalib, shu sovuqlarda turib zani boqishgan, katta qilishgan, o'qitishgan. Alloh mana shunaqa hamma insonlardan, ota-onalardan, mehnatkash insonlardan, halol mehnat qilgan insonlardan rozi bo'lsin.